Hurmatli obunachilar, sizlar bilan Abdulloh Apiga. Bugun sizlar bilan Live o'ynaymiz. Davay. Live o'ynash kerak. O, yaxshi. Triumph. Yaxshi raqib. Great teams are facing each other today in this Dream League live fixture. Who'll come out on O'zimiz ham top? Mumkin. Mayli. This is Haaland. Ko'pincha videolar qo'yamda Mendes. O'ynashni sal g'alati. Yomonroq. This is Simeone. O endi. That's nicely played. The defence were caught out, and now he's through on goal. This is Courtois with a save. O, yaxshi. Kurtua. Молодец. Volleyed on. Sizlar bilan Abdulloh Apiga like, obuna esdan chiqmasin. Militao tackles. O, bekor buni. Live o'ynab turgan obunachim ham shunaqa dedim. O, ana xatosi. Montiel. Keyin A careless pass there. Mbappe kimga tashlaydi? O'tmaymish. Ha, mayli. Bellingham. Gabriel. What a chance! Yaxshi gol. Took his Valverde. chance. Oh, thoroughly Vaziyatlarda deservedly. urish kerak. You just knew that was coming. Yaxshi gol. Valverde. Cityga qarshi 3 ta gol urdi. Lamine Yamal. O, Mendish. Sizlarga tavsiya qilaman Mendish Bellingham with the olishni. ball. Mendish ancha yaxshi. Haaland ham agar gol Can he put it ursa, away? voy, Oh, Haaland. that was too high. Chiqib ketadimi? Ha, chiqib ketdi. Bilasizlar, kuchliman. O, hozir reklama ko'rib olaman. Reklama ko'risham shunaqa qiyin. O, yana reklama chiqadi. Sizlar o'zi pulni yo'q, reklama bilmayman. O, kimdir kelib so'ra futbolchi. Yaxshi. Moz Live o'ynaymiz. Ha, Donnarumani fol qilgandik o'tgan videolarda. Endi bugun Live o'ynaymiz. Qani? Shu birinchisiga harakat qilish kerak. Bir hafta qoldi ketishiga. Ha. Mayli, davay, ketdi u. Endi kim bilan? O, Barsa. Yaxshi. Barsani yutishimiz kerak. Bugun 3 ta o'ynasak, bugun birinchi qismi agar nechta like yig'sa yana boshlaymiz. Masalan, 10 ta like yig'sa boshlaymiz. Keyingilarni. Albatta Haaland. 10 ta like yig'sa keyingi videoni boshlaymiz. O, yangi video chiqaramiz. 10 ta like yig'sa. He dribbles the ball forward. Agar 10 mingtaga erishsak, sankatimni berib yuboraman. The fans are on their feet. Ko'rish mumkin edi. O, You've got to endi admire bunga skill like that. uchmaymiz. He loves Tep to run chetdan. to the ball. Voy, Oh, it's hit the Haaland. bar. Yaxshi. He's won the ball Haaland back. yaxshi. What will he try? Ur Haaland. Chesney to the rescue. И Haalandga pas, jigarlar, mana gol. He gets the goal. U Haalandga pas berib qo'ydi-ku. Menimcha jamoadosh deb o'ylagan. Golni qaranglar, Haalandga pas u. Ha, mayli. Ketdi u. Yana xatosi Mbappe tez yugurib. Albatta bu ham chiqib ketmasa. Uni tug'ilganda ketgan bo'lardim. Chunki bu gol. Yana bir karra Haaland. Yaxshi gol. Haaland yaxshi futbolchi. Godasi ham borda ancha. Qo'y ham bor. Bu o'ynaydi. O'rnida bo'lganda chiqib ketgan bo'lardim. Did well to win the ball back. Mendish. Mendish tez o'ta. Bappe bilan tezligi bir xil Mendishda. Alexander Arnold with a O'yna. tackle. Qani birga bo'ladimi? O, yuribdi-ku. Great composure from Arnold. this player. O, Is that Arnold goal just the kartasi oshdi. start of many? We'll want to see Ammo a tezkor replay gol of that harakat great qilishga goal. harakat qilaman. This is Tezkor Haaland. qilaman. He's got control of the ball. Va ay, gol bo'lishga ozgina qoldi Haaland. It'll be interesting to see how close that Rosa ham actually kulish was. It looked kerak. like it was going in. Bo'lmayapti. Qanday yaxshi vaziyatda It's edi. Saka. Saka. Entertaining half finishes. It's 2-1. Yeah, An open game, but one team did just enough Zahiradan to get ahead. tushiramiz. Keyin tushadi. Vinicius, Dembele. Sharh mayli tushira qo'yaylik. Ketdik. They've made just one change for the second half. It's 2-1 here. Not to play for in the second half. Keyin. Nega turib qoldi? Keyin. Will we Ur see a keyin. goal? Yaxshi. Oh, there's no stopping that. Keyin A goal from the 3-1. substitute. Bringing him on was surely the right decision. A chance to have a better look here. Gol do'stlar. Like, подписка esdan chiqmasin. Kommentariya ham yozib ketinglar. Keyingi safar nima qilaylik? 3-1. To his Jam teammate. chiqib ketdi-yu. Mayli. O'ziga yoki o'ynamayapti. O, yana aytdim-ku, chiqib ketdi. O holat yaxshi. Do'stlar, reklama juda ham ko'p. Ey. Hamma narsa reklama. Leva o'ynashi kerak. O, Garcia ket. Rudiger pastlabdi 83 kartasi. Ha, mayli. Bugungi videomiz shunday bo'ladi. Like, подписка, kommentariy esdan chiqmasin do'stlar. Keyingi videolarda qanaqa videolar olaylik. Xayr.